Bir kuni boylik, ilm va oqibat uchrashib qolishibdi. Boylik aytibdi: "Agar men yo'qolib qolsam, xazinalarda bo'laman." Ilm aytibdi: "Agar men yo'qolib qolsam, kitoblarda bo'laman." Shunda jim o'tirgan oqibatga qarab: "Sen yo'qolsang, qayerdan topamiz?" deb so'rashganda oqibat aytibdi: "Iltimos, meni yo'qotib qo'ymanglar. Agar meni yo'qotib qo'ysanglar, hech qayerdan topolmaysizlar." degan ekan. Birodarlar, oramizdan oqibat ko'tarilmasligi uchun ushbu rivoyatni yaqinlarga ham bo'lishamiz.